Assalomu alaykum, Xonqiz Uz kanali YouTube kanali a'zolari hamda kanalimizning mehmonlari. Albatta biz izlanishda bir shu yo'ldan qaytmaymiz, mana shu joyiga, ya'ni Xonqiz qishlog'i markaziga. Assalomu alaykum. Svetofor o'rnatish 52 maktab o'quvchilari hamda ko'plab piyodalar o'tadigan yo'lga svetofor o'rnatish masalasidan qaytmaymiz. Qachonki shu muammo hal bo'lgungacha biz davom etamiz. Kechki seminar bitdan keyingi seminar, ikkinchi seminarda o'qiydigan o'quvchilarimiz qaytyapti. Shu farzandlarimizni, bolajonlarimizni kelajagini o'ylab, shu joyga svetofor o'rnatilishini so'rab, shunga qilyapmiz. Natijasini ko'ramiz. Albatta ko'proq odam ko'rib, ko'proq odamga podelitsiya qilinib, ko'proq odam like bosib, munosabat bildirilsa, albatta bu muammo hal bo'ladi degan umiddamiz. Svetofor muammosi hal bo'lsa, albatta hammaga yaxshi bo'ladi, o'quvchilarga ham, bu yerdagi ota-onalarga ham, umuman O'zbekiston kelajagi uchun albatta shu narsa kerak deb hisoblaymiz. Chunki 1,5 ming nafar o'quvchi o'qiydigan bu maktab yo'liga, mana serqatnov yo'liga albatta svetofor kerak deb hisoblaymiz. Agar siz ham shu fikrda bo'lsangiz, albatta layklarni bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirib qo'yishingizni so'raymiz. Jarayonni birgalikda kuzatamiz. Albatta Xonqiz Uz kanalini bu videolardan maqsadi kimidir ishtirokga tortish yoki bo'lmasa kimidir bir yaqin insonini internetga chiqarib bir sharmanda qilish emas. Shu bolajonlarni xavfsizligini ta'minlash maqsadida shu joyga svetofor o'rnatish masalasini ko'tarib chiqqanmiz. Bizni qo'llab-quvvatlaydiganlar albatta like yoki dislike tugmalarini bosib qo'ying, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldiring. Albatta farzandlari sog'lom yurt, farzandlari xavfsizligini ta'minlagan yurt, bir chiroyli kelajakka, yorqin kelajakka ega bo'ladi albatta deb o'ylaymiz. Mana shunaqa shofirlarimiz ham bor yo'l beradigan. Lekin ayrim joylarda, ayrim hollarda piyodalarga albatta yo'l bermasdan o'tib ketayotgan haydovchilarimiz ham yo'q emas. Shuning uchun assalomu alaykum. Maqsadimiz aniq, maqsadimiz ezgu, maqsadimiz xalqni, bolasini xavfsizligini ta'minlash. Bu joyda kimidir, yana bir bor qaytarib o'tib ketaman, bu joyda kimidir ishtirokga tortirish yoki
maqsad kimidir yaqin insonni internetga chiqarib sharmanda qilish emas, shu joyga svetofor o'rnatish muammosini ko'targanmiz. Albatta maqsadimiz kimidir strategiya orti bir boylik orttirish yoki ustursul topish emas, tirikchilik qilish emas. Shu joyga masir qatnov yo'lga svetofor o'rnatilsa albatta farzandlarimiz uchun ham xalqimiz uchun ham juda yaxshi bo'lgan bo'lar edi. Svetofor masalasini ko'taryapmiz, dashatda svetofor narxi Mutta bora non ha mai visto niente, in meno di
Ara akşam nimada? Endi qossobimiz bor shu yerdan o'qib turadi dedi. Yaxshi to'chka deylar bor. Ular yordam qiladi dedi. Yo'llar
Hurmatli Xonqiz UzYouth kanali a'zolari va kanalimiz mehmonlari, mana shu Xonqiz qishlog'i markazidagi asosiy yo'llardan biri bo'lgan Perekruzkaga, ya'ni 4 ko'chaga albatta svetofor o'rnatish masalasini ko'targanmiz. Maqsadimiz nima? Kimdir shtrafga tortish yoki bo'lmasa qaysidir insonni, yaqin insonini, yaqinini bir internetga chiqarib sharmanda qilish. Biz maqsadimiz ezgu, mana shu joyga svetofor o'rnatish. Agar bizni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsangiz, albatta ko'proq prosmotr yig'ishimizga yordam berib, podelitsiya qilasiz videoda, hamda videoga layklar bosib, yoqmaydigan bo'lsa bemalol dislayk bosib, yomon negativ fikrlarni ham kommentariyada bildirib qoldirishingiz mumkin. Albatta kutib qolamiz asosiy muxlislarimizdan, ham qishloqlarimizdan, ham yurtlarimizdan. Albatta bizni qo'llab-quvvatlaysiz sizlar degan umiddamiz. Hammalaringizga rahmat. Jarayonni birgalikda kuzatamiz. Rahmat. Ammo yomon chiqdi shaharda. Odam ko'p. Yo'lda 7 ga kilo rakamandami? Biz bana tırmazlıyız ki ya. Thank you.
Shunaqa qizg'in jarayon davom etyapti, hurmatli aziz muxlislar, xonqizliklar, o'zbekistonliklar, farg'onaliklar. Shu joyga albatta svetofor o'rnatish kerak deb hisoblaymiz. Agar sizning ham fikringiz shunaqa bo'ladigan bo'lsa, albatta bizni videolarimizga layklarni bosib, o'z munosabatingizni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'raymiz. Hammalaringizga rahmat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayrli qolamiz. Mana biz o'sha Xonqiz qishlog'i markazini shundoqcha ko'rsatamiz. Uzoq yaqindagi oilam boqaman, non topaman deb olis yurtlarda ishlab yurgan birodarlarimizga salom yo'llaymiz. Mana osmonimiz ajoyib chiroyli musaffo holatda turibdi hali ham. Lekin shu joyimizga, albatta shu joyga svetofor o'rnatishimiz kerak deb hisoblaymiz. Hammalarga rahmat. Sizlar bilan Xonqiz o'sganidan Nazir Jahongir bo'ldi.